بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى جهانت nabiy muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallamga saloti salomlar sahoba ikromlardan haq subhanau va taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin u zotlarga haq yo'lda e, hidoyat karvonida ergashgan qiyomatga qadar ahli sunna val jamoaning bayrog'i ostida mustahkam turgan ummati muhammadga allohning rahmati najoti nusrati bo'lsin aziz qadrdon birodarlar tafsirga oid bo'lgan suhbatlarimizdan navbatdagisi tafsir ya'ni qur'oni karimning tafsiri borasidagi suhbatlarda bugungi navbatdagi mavzuyimiz qur'oni karimni tarjima qilsa bo'ladimi degan ma'nodagi bahs qur'oni karimni tafsiri tavili to'g'risida e, suhbatlarimizni o'tkazdik e, ko'pchilik tushundi alhamdulillah robbil alamin manfaat e, olingan bo'lsa haq alloh taoloni hidoyatidan xato nuqsonlarimizni haq taolo o'zi affu qilsin e, bugun endi tarjima haqida gaplashamiz qur'oni karimni tarjima qilish mumkinmi mu? tarjima mu? o'zi nima odatda <coughs> yer yuzida bir qancha tillar bor bir qancha tillarda gaplashadigan xalqlar bor qur'oni karim butun insoniyatga nozil bo'lgan yuborilgan risolat alloh subhana va taoloning dinini ya'ni o'rgatadigan kitob bu kitobni hamma arab tilini o'rganish imkoniyati bo'lmaganligi uchun boshqa tillarga tarjima qilib o'sha tillarda namoz o'qisak o'sha tillardagi tarjimaga ko'ra amal qilsak bo'ladimi degan savollar aylanib yuradi bu savollarni ayniqsa oxirgi paytlarda sunnat inkorchilari yoki e, ma'rifatchilar degan bir guruh jamoalar chiqib qur'onni o'sha tarjimasi e, boshqa lug'atdagi ma'nolari bilan amal qilamiz degan davolarni ko'tarib chiqishdi ular aytishdiki mana shu o'zbekchasi ham qur'on deyishdi inglizchasi ham qur'on deganlar bor e, urduga tarjima qilib uni ham qur'on deb nomlab yurganlar bor ana shu jihatdan ulamolarimiz bu masalalarga daqiq e, e'tibor qaratishgan tarjima nima qaysi tarjima joiz va joiz emasligini aytishgan tarjima o'zi lug'atda bir kalomni boshqa bir tilga ma'nosini o'zgartirib berish tushuntirib berish tafsirga o'xshaydiyu şey lekin tarjimada biroz xususiyat bor uni ham aytamiz tarjima yana bir ma'nosi balag'a naqala ma'nosi ham bor masalan arab tilidagi bir jumlani o'zbek tiliga man yetkazib berishim kerak arab tilidagi jumlani o'zbek tiliga yetkazib berishim kerak yoki arab tilidagi jumlani o'zbekcha naql qilib berishim kerak bu ma'nosi ham bor masalan falonchini tarjimai holi deydi tarjima shu falonchining tarjimai holi desa nima de degani desa falonchining siyrati tarixi kimligi tarixda nimalarni qilganligi to'g'risidagi tarjimai hol deyiladi tarjimaning lug'aviy ma'nolari shu istilohda qur'oni karimni tarjima qilish ma'nosida nimay bayanul qur'an va tavdihuhu blug'atin qur'onni boshqa bir tilda bayon qilib berish yoki boshqa bir tilda ochiqlab berish izoh berish tarjima ya'ni shu mana shu istilohi bilan lug'atda qisqaroq muxtasarda insonning zehniga Ee, ya'ni biroz tushuncha paydo bo'ladi tarjima nima ekan ya'ni tarjima boshqa tildan boshqa tilga naql qilish boshqa tildan boshqa tilga yetkazib berish ma'nolarida endi tarjimani mutlaq ikki turi bor tarjima birodarlar ikki tur o'zi bittasi at tarjimatul harfiya deyiladi harfma harf, harf tarjima qilish ikkinchisi tarjimatul ma'nviya deyiladi ma'nosini tarjima qilish tarjimani yuqorida bildik ma'nosini ya'ni yetkazish boshqa tilga o'girish o'sha o'girishlikda harfma harf o'girish bor yoki ma'no jihatidan o'girish bor endi ulamolarimiz mana shu tarjimaning birinchi turini qur'oni karimga qo'llab bo'lmasligida ittifoq qilishgan qur'oni karimni harfma <coughs> harf, -ma -harf tarjima qilish joiz emas chunki o'zi tillarning xususiyatlari boshqa bir tilga aylantirib ya'ni tarjimani boshqa bir tilga o'girayotgan vaqtingizda tilning xususiyatidan bexabar odam tildan ko'zlangan ma'nodan bexabar odam harfma harf kalima kalima tarjima qilsa asl maqsaddan mutlaqo o'zgarib ketadi buni ko'p misollari bor مثلا ديلي قرآن الكريم ده الله سبحانه وتعالى إسراء سورة يقرأ متوقّز إن شاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجعل يدك مغلولة ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها ولا تبسطها كل البسط فتقود ملوما محسورا. من أبغى كريمة arab balog'ati ma'nosi arab tili xususiyatlariga suyanadi shunga suyanib arab tilini xususiyatlarini bilgan odamgina bundan ma'no tushunadi bo'lmasa buni harfma harf lug'atma harf, lug'at, lugat tarjima qilsak boshqa til boshqa e, lug'at insonlari bu ma'noni tushunmaydi ma'nodan oyatdan ko'zlangan maqsadni mutlaqo bilmaydi masalan deylik alloh taolo nima deyapti mana harfma harf aytilsa ولا تجعل يدك عنقك qo'lingni bo'yningga e, g'ul qilib olma mana shundoq qilib olma deyapti <laughs> qur'onni e, bu oyatini harfma har tarjima qilsak qo'lingni bo'yningga kishan qilib olma e, ya'ni g'ul qilib olma va qo'lingni tamomiyda yoyib yuborma qo'lni bundoq yoyib yuborish mumkin emas deyapti qur'oni karim qo'lni bo'yinga g'ul qilib olishlikni ham qaytaryapti orqasidan bas yutqizgan malomatga qolgan kishi bo'lib o'tirasan deyapti lug'atma lug'at tarjima qilsangiz bu oyatdan nima ma'no ko'zda tutilgan arab tilini bilmagan arab tilini tushunmagan odamlarda umuman oyati karimadan ko'zlangan maqsad topib bo'lmaydi lug'atma lug'at, lugat tarjima qilsak nima yuzaga chiqdi qo'lingni bo'yningga kishan qilib olma qo'lingni tamominyla cho'zib yuborma nima degani bu lug'atma lug'at, lugat tarjima qilinib va mana shu lug'atdan tarjima qilingan ma'noni qur'on deb yurgan odamlar qanaqa xato yo'lda ekanliklarini tushunish uchun bu misol keltiryapmiz endi hop harfma harf tarjimaning xato ekanligiga shu dalil shulardan bittasi mana yana bir joyda alloh taolo nima dedi ayol bilan erkaklar o'rtasidagi munosabatlarni er xotin o'rtasidagi munosabatlarni zikr qilar ekan hunna libasul lakum va antum libasul lahun dedi hunna ayollar libasun lakum sizlarga libos sizlar uchun libos va antum lahun va sizlar ham ayollar uchun libos dedi endi shuni harfma harf tarjima qilsak nima bo'ladi masalan o'zbekchaga tarjima qilsak libosni o'zbekcha tarjimasi ko'ylak ko'ylak ayollar sizlar uchun kuylak sizlar ayollar uchun kuylak desak to'g'ri bo'ladimi de to'g'ri bo'lmaydi juda kiyimga aloqador faqat libosga hissiy libosga aloqador oyat emas bu libosdan ko'zlangan maqsad aybini xatosini berkitish ayollar sizlar uchun libos degani sizni xatoyingizni berkitadi to'sadi libosni vazifasi to'sishmidi pardalashmidi ha siz bilan ayolingiz o'rtasida hech qanday o'rtada odam hech narsa turmaydi libos bilan badan o'rtasida hech narsa turmaganidek yozda sizni issiqdan saqlaydi asraydi ayol sizni jahannam o'tidan asraydi zinodan asraydi haromdan asraydi e, ayol sizni yoki siz ayolingizni qishda muhofaza qilasiz sovuq kunlarda hayotning sovuq e, vaziyatlarida e, himoya qilasiz ko'ylak libos shuni taqozo qiladi demak harfma harf tarjima harf qilinsa mutlaqo yuqoridagi ma'nolar inqirozga yuz tutib ketadi hech kim buni e, tasdiqlamaydi ta'kidlamaydi yuqoridagi vala qo'lingni bo'yningga kishanlab olmagin degani baxillikdan kinoya ya'ni bir siqim bo'lib olmagin o'zbekchadagi ya'ni buni prototipi bir siqim bo'lib olmagin ziqnalik qilmagin degani qo'lingni tamomiya bo'yningga e, kishanlabolma degani birovga hech narsa bermasdan o'zingga o'zing e, bir siqim bo'lib olmagin degani va tabisuha kullal basi qo'lingni yoyomin degani juda ochiq qo'l bo'lib ketmagin o'zbekchadagi ma'nosi ochiq qo'l bo'lib ketmagin mana ochiq qo'l deganda biz uni hissiy ma'noda emas sahiylik ma'nosida tushunamiz demak lug'atma lug'at tarjima qilishlikni e, nimasi bor ekan lug'atma lug'at tarjima qilishlikni mana shunga o'xshagan xatarlari bor ekan tarjimaning ikki turi bor birinchisi harfma harf tarjima qilish islom ummati tarixdan to ta bugunga qadar bil ittifoq bil ittifoq uh... tarjimaning harfiy nuqtasiga ruxsat bermaydi harfma harf tarjima qilish qur'onni joiz emas joiz emas demak qur'oni karimning tarjima qilish masalasi harfiy ma'noda joiz emas hunna kunda lakumni ular sizlarga ko'ylak deyolmaymiz yoki ular sizlarga shim deyolmaymiz shim ham libos ma'nosida biz kiyadigan har qanday libos libos deyiladi arab tilida ham do'ppi ham libos bosh kiyim bosh libosi deyiladi libos o'zi berkitadigan narsaga aytiladi <coughs> shuning uchun e, demak lug'aviy ma'nodagi tarjimalarni islom ummati ulamolari inkor qiladi shuning uchun qur'onga ma'no aytayotgan odam qur'onning tilini shuni uchun bilish kerak qur'onning tilini bilmagan odamni qur'onga ma'no aytishligi va o'sha ma'noning ustiga o'zining xulosasini o'rnatishligi mutlaqo joiz emas chunki mutlaqo arab tilining xususiyatidan uzoq odam tarjima olmaydi qanaqa qilib tarjima qiladi bilmaydiki arab tilini xususiyatini bilmaydi lug'atma lug'at tarjima qilsa qo'lingni bo'yningga kishanlama deyapti mutlaqo mutlaqo saxiylik yoki ziqnalik to'g'risida ma'no yo'q ولا الى ولا تجعل يدك عنقك تبسطها كل qo'lingni tamomiyla ochib yubor degan gapda ham sahiylikdan mutlaqo ma'no yo'q lug'atmi lug'at tarjima qilsak nima bo'ladi lug'atmi lug'at tarjima qilsak mutlaqo qur'onning asl maqsad irodasini ifoda qil olmaymiz demak shu tarjimaning birinchi turi mutlaqo joizmas joizmasligi kimgadir qur'ondan faqat man gapiraman qolganlar hammasi jim tursin degan monopoliya uchun qo'yilgan qadam emas bu balki qur'onning asl irodasi maqsadini e, bilmagan odamni bunga gapirtirmaslik go'yoki huquqni bilmagan odamni huquqiy sohaga yo'naltirmaslik tibbiyotni bilmagan odamning qo'liga e, amaliyot pichoqlarini berib odamni amaliyotga yotqizdirmaslik ularni qutqarish ya'ni qur'on bu ilohiy ta'limot uni boshqa tillarga tarjimasi joizmi aslida joiz lekin harfiy tarjima joiz emas harfiy tarjima lug'at mu lug'at tarjima qilish joiz emas bu birinchi turiga kiradi keyin qur'oni karimni harfiy tarjima qilishlikda qur'onga nisbatan mustashriq bo'lgan jamoalar bor ya'ni shartni o'rganadigan yevropaning olimlari bor qo'shtirnoq ichida ular islomni kalaka qilish islomning asl manbalarini e, insoniy saviyaga tushirish uchun yillab umrlarini sarf qilishgan ular qur'onni harfiy tarjima qilib odamlarga ko'rsatib mana shu ilohiy kitob bo'lishi mumkinmi mü? degan ta'nalarni qilishgan ha tarjima ilohiy kitob bo'lishi mumkin emas ilohiy kitob arab tilida agar insofing bo'lsa saviyang E, samimiy bo'lsa marhamat arab tilini o'rgan qur'oni karimni asl tilidan keyin xususiyatlaridan e, tushun agar unday bo'lmasa qur'oni karimdagi xitoblar mutlaqo qiymatini e, yo'qotib qo'yardi alloh taolo aytadiki isro surasi sakson sakkizinchi oyatda azu billahi minash shaytonir rojim قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا الله تعالى قرآن قرآن أُزنه أيتيت محمد عليه السلام أجر إنس جِنْلَرْ لر جِنْلَرْ لر إنسان nima uchun to'planishsa ala ayyatu ayyatuli quran mana shu qur'onga o'xshagan bir qur'on keltirishlik uchun to'planishsa la to'planishsayat hargiz buning misoliga o'xshaganini keltira olishmaydi garchi bir birlariga yordamchi bo'lsalar ham agar tarjimani biz qur'on deydigan bo'lsak yer yuzida qur'on ko'payib ketib qoladi bitta qur'on qolmaydi tarjima ham qur'on inglizchasi ham qur'on o'zbekchasi ham qur'on qozoqchasi ham qur'on tojikcha ham qur'on bo'lib ketib qoladi va tarjima qilgan odam mana bu yuqoridagi oyatga qarshi yurgan bo'lib qoladi ya'ni ha mana man qur'on man keltirdim degan davo bo'lib qoladi alloh taolo qur'onni arabiymubin dedi arabcha nozil qildik dedi va bu joyda bunga o'xshagan qur'onni keltira olmaysizlar dedi qur'onni keltira olmaysizlar deb turibdi qur'onda tarjima qilib mana shu tarjima ham qur'on degan odam mana bu oyatga qarshi yurayotgan odam bo'lib qoladi shuning uchun tarjima hargiz qur'on bo'lmaydi harfiy tarjima mutlaqo emas endi ikkinchisi ma'naviy e, tafsiriy tarjima ma'naviy ta, tarjimaga tar, ulamolar qadimdan bugunga qadar bil ittifoq ruxsat berishgan faqat tarjima qiluvchi kishini qur'ondan xabari bo'lsin tildan xabari bo'lsin qur'onning maqsadidan xabari bo'lsin naqadar ilmiy salohiyatga ega bo'lsa bo'lsin tafsiriy tarjima ham qur'on bo'lmaydi o'sha tafsir qiluvchi shaxsning ilmiy salohiyatiga yarasha qur'onga aytgan ma'no bo'ladi qur'onni zamon tafsir qiladi qur'on ilohiy ollohning kitobi ollohning kalomi allohning kalomini boshqa tilga o'girgan zahotingiz uni asl xususiyati yo'qoladi kalomulloh ekanligi yo'qoladi nima deyiladi kalomullohga aytilgan mufassirning ma'nosi deyiladi tafsir qiluvchining ma'nosi deyiladi shuning uchun e, ma'no tafsirga ulamolar ruxsat bergan nimaga boshqa til vakillariga qur'onni ma'nosini yetqazish qur'onda shunaqa ma'no borligini aytish va bu vazifa bilan vazifalanish bor payg'ambar alayhissalotu vassalom ballig'u anni valov aya dedilar mendan bir oyat bo'lsa ham yetqazinglar dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalomning bu gaplari siz biz musulmonlarga oyatlarni o'zimizdan keyingilarga yetkazish arabchasini o'qib qo'yish emas arabchasini o'qib uning e, ma'nolariga odamlarni yaqinlashtirish odamlarga qur'onni islomni tavhidni ibodatni tushuntirish maqsadini bildirish va bu asosda yuqorida keltirdik mufassirning odoblarida gaplashdik tafsirning turlarida gaplashdik tafsir qiluvchining odoblari haqida gaplashdik ular topilishi kerak albatta shu asosda ma'no tafsiri tarjimasini qilishlikka ijozat beriladi ma'no tarjimalarini qilishlikdan ko'zlangan birinchi maqsad boshqa musulmonlarni boshqa tilda e, ya'ni arab tilidan ajam bo'lgan kishilarga islomni haqiqatini tushuntirish uchun kerak birinchi o'rinda aytamiz yuqoridagi gap turibdi haliyam harfiy tarjima bilan emas ma'no tarjimasi bilan yetkazish joiz va bu shart matlub narsalardan ikkinchisi islomning dushmanlari islomni himoya qiluvchilardan ko'p sitata bol birodarlar buni yozib qo'ying islomning dushmanlari islomni himoya qiluvchilardan ko'p shuning uchun ba'zi odamlarning dushmani ko'p ekanligi sizni u odamni xato yo'lda ekanligi bilan hayolingizni qochirmasin dushman ko'p birodarlar endi dushmanning vazifalaridan biri nima islomni noto'g'ri yo'lga e, noto'g'ri bu deyishlik uchun avvalo e, islomning <coughs> manbalariga ta'na yetkazish masalan sunnatga tana yetkazish islom dushmanlarini hiylalaridan biri ikkinchisi qur'onga tana yetkazish tana yetkazganda nima qiladi masalan ingliz ingliz tiliga tarjima qiladida tarjimani sizga ko'rsatib mana qur'ondagi xato deydi shunda nima qilamiz biz ahli islom bizni vazifamiz nima qur'onning o'sha mana xato degan tarjimasini asl manbaga solishtirib o'sha dushmanning hiyla makrini ochish uchun tarjima qilamiz ma'no tarjimasini ko'rsatamiz yo' aslida buning ma'nosi bu deymiz masalan faqtulul mushrikina haytu vajadtumuum degan qur'onda mana qur'on islom qotillar dini ko'ryapsizlarmi bu qotillarni ularning ilohiy kitobida mushrikni qayerda ko'rsang o'ldiring degan deyapti deb tarjima qilyapti sizga ro'baro -ro bo'ldi sizga bittasi aytyapti mana seni qur'oningda shunaqa gapku desa siz aytasizki o'sha oyatni boshini o'qigin urush paytida davomini o'qigin agar ular qurollarni tashlasalar tashlasalar boradigan joylarga yetkazib qo'yinglar degan oyatni davomida demak urush jarayonidagi voqea bu urushning maqsadidan odamlarni chalg'itib tinchlik paytida ham mushriklarni o'ldiring degan oyat deb odamlarni aldayapti dushman o'sha aldayotgan dushmanga biz haqiqatni tushuntirish uchun ma'no tarjimasiga murojaat qilamiz o'shaning uchun buni ulamolar ruxsat bergan shu bilan birga ma'no tarjimalarini ham birodarlar ma'no tarjimalarini ham qur'on deyilmaydi yuqorida aytganimizdek u ma'no tarjimalariga ma'no berayotgan ya'ni qur'oni karimning arabiy asliy matniga ma'no berayotgan kishining ilmiy salohiyatiga yarasha ma'no deyiladi asl qur'on deyilmaydi matlub boshqa millatlarga dinni tushuntirish dushmanlarni dinga qilgan tanalarini himoyasi uchun tarjima joiz ma'naviy ma'no ma'noda boshqa tilga va e, shu bilan birga uni asl manba sifatida murojaat qilinmaydi bugun birodarlar biroz qisqaroq e, suhbatimiz shu bilan bugungi darsimiz tugadi